assalomu alaykum qadrli muxlis xorvatiya hamda braziliya o'rtasidagi bahsning asosiy vaqtida ekstra taymlarda dastlabki chorak finalchi nomi aniqlanmadi bu terma jamoalar to'rt marotaba o'zaro ro'bora kelishgan braziliya 3 marta g'alaba qozongan 1 marta durang natija qayd etilgan bu safar esa xorvatiya penaltilar seriyasida omadli chiqdi jahon chempionati 2018 da daniya da va rossiyani penaltilar seriyasida yengishgan bo'lsa qatar 2022 da yaponiya va braziliya bilan shu tarixni takrorlashdi uchrashuvda braziliyaliklarni ustunligi kutilgan bo'lsa-da, xorvatiya tengma teng kurash olib bordi xorvatlar darvozaboni livakovich 10 seyf ijro etdi aytish mumkinki g'alabaga eng katta ulushni aynan u qo'shdi ekstra taymlarning birinchisi oxirlab borayotganda neymar chiroyli hujumni ajoyib tarzda yakunlab nihoyat hisobni ochdi bu neymarning terma jamoa safidagi yetmish goli bo'ldi u gollar soni bo'yicha peliga yetib oldi ammo braziliyaliklar 117 daqiqada xorvadlarning qarshi hujumi oldida ojiz qolishdi zaxiradan o'yinga qo'shilgan petkovich xorvadlarni yana kurashga qaytardi penaltilar seriyasida esa livakovich yana qahramonlik ko'rsatdi Rodrigoning zarbasini qaytardi Alisson Becker esa biror bir zarbani qaytara olmadi yakunda hisobda ortda qolayotgan braziliyaliklar safidan to'pga yaqinlashgan Marquinhos esa darvoza to'sinini nishonga oldi braziliya bu safar ham alamli tarzda chempionat bilan xayrlashdi xorvadlar esa yana sovrinli bo'lish uchun ikki o'yin o'ynash imkoniga ega bo'lishdi